Qori agar Alloh uni jannatga kirgizsa, o'zi har qanday mo'min bandani ham o'qi deyiladi. Iqro wartaqi. O'qi va ko'tar. A'uzu billahi minash shaytonir rojim deb bilgan surangizni boshladingiz, ko'tarilasiz. Hadislarning mazmuni. Ko'tarilib, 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 oxirgi bilgan oyatingizni o'qib to'xtatganingizda shu joy sizni etajingiz bo'ladi, kirib ketasiz. 15-etaj. Kimdir 20-chi, kimdir 30-chi. Jannatni payg'ambarimiz 100 daraja degan. 100 etaj degan. Demak, qori 100 etajga ko'tariladi. Farzandlari qori bo'lganlar muborak bo'lsin. Farzandlari qori bo'lmaganlar tilinglarda tiyinglar doniladi g'iybat qilishdan, qorilarni, imomlarni go'shini yeyishdan. Agar birorta o'g'lingiz, qizingiz qori bo'lgan bo'lsa, xursand bo'ling, biroda go'shini yemabsiz. Chiqmayaptimi? O'kining. Siz yedingiz, bolangizdan chiqmadi. O'shalarga qo'shilib qoldingiz, domlalarni g'iybat qildingiz, boshqa qildingiz, bolangizdan chiqmadimi? Endi bolangizni tarbiyalang. Sen g'iybat qilmagan bolam, halol yegizaylik, nabirangizdan chiqsin.